Bo'pti, ona, yaxshi o'tiring, men ketdim. Hey bolam, shoshma. Ha? Labbay. Ishga ketishingdan oldin menga 200 dollar qarz berib ketgin. Qarz? Ha, qarz. Nima qilasiz shuncha pulni? Gapga berishim bor edi, keyin ustimga u bu narsa olsammikin deb o'tirdim. Bo'pti. Qachon qaytarib berasiz? Qaytaraman. Pensiyamdan bo'lib-bo'lib qaytaraman, bolam. Bo'pti. Hozir olib chiqaman. Mana. Faqat vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat, bolam. Yana mana bu pulni ham sizga. Voy voy, buncha ko'p pul nimaga? Man sendan faqat 200 dollar so'ragandim. Bu mani qarzim. Sani qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esingizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringizni haqqi. Bu pullar shularni bittasiga yetsa koshki edi. Voy, bolam. Puling o'zingga buyursin. Man mingdan ming roziman. Manga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, onam, ha. Mani yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nimaga? Sizni yaxshi ko'raman degan gap. Man ham seni yaxshi ko'raman. Ha, onam, ha. Siz mendan qarz so'rab o'tiribsiz. A? Aslida haqiqiy qarzdor farzandlar emasman. O'tinib so'rayman. Mana shu qarzlarimni bo'lib-bo'lib to'lagunimcha, iltimos. Mani tashlab bu dunyoni tark etib qolmang. Bo'pti, ona, yaxshi.